Last night, all I think about is you. Don't stop, baby, you come on. Hurmatli obunachilarimiz, assalomu alaykum. Marg'ilon shahridagi Agro do'konimizga 1,20 lik va 1,5 metrli жаткаlarimiz yetib keldi. Hozir bilan to'liq обзор qilamiz. Undan kanalimizga bitta layk bosasizlar, подписка bosasizlar, kommentariy o'tib omad so'zini yozsalaring, bonuslarga ega bo'lasizlar, akalar. Unda 1,20 жатка mizni tanishtirishni boshladik, akalar. Pichoqlari pechatli bo'ladi, original pichoqdan bo'ladi, akalar. Uncha-muncha sinib yoki o'tmaslashib ketmaydi, akalar. Qatorlari to'rt qatorli, ikki qatorli nimasi ham bor. Ikki qatorli parrak bilan joylashgan bo'ladi, akalar. Ancha ustidagi temirlar qalin bo'ladi, o't sinib ketmaydi, akalar, uncha-munchaga bu нагрузка bo'lsa ham. Yonidagi universal pichog'i ham pechatligidan bo'ladi, mana ko'rishingiz mumkin. Pechatligidan bo'ladi, akalar. Narxi qancha, ukam, deydiganlar uchun narxi 7,5 million so'm, akalar. 9 ot kuchidan 12 ot kuchigacha bo'lgan motobolaklarga tushadi, akalar. Orqasini ko'rishingiz mumkin, orqasi mana. Orqasi mana bu yerdagi orqasidagi motoblokni qishloq xo'jaligi ulanadi, akalar, o'zini запчасть lari bo'ladi. Orqa qismini ham ko'rishingiz mumkin, ancha baquvvat qilib ishlangan. Narxi 7,5 million so'm, kami bor, akalar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahridagi Agrotexnik do'kon. Keyingisi 1,5 metrli, 5 qatorli bo'ladi, akalar buniki, 2 qatorli parragichi bo'ladi, akalar. Buni yonidagi universal pichog'i 1,20 lik, o'ziniki 1,60 lik bo'ladi tagidagi. Mana ko'rishingiz mumkin, 1,60 lik bo'ladi. Tepasida ham seplar joylashgan, akalar, ko'rishingiz mumkin. Bu 2 metrdan oshiq bo'lgan baland o'tlarni, ya'ni poyalarni yig'ib ketishga mo'ljallangan. Buni harakatlantirgani yonida шестерня larigacha o'zini charxlariga chiqqan, akalar. Orqa qismida ulanadigan vallar bo'ladi, mana bu yerga traktorni kardani ulanadi, akalar. Narxi qancha, ukam, deydiganlar uchun narxi 1300 dollar, albatta kami bor. Bu asosan HT, Shimtesh degan traktorlarga ulanadi. Chimgan traktorlarga ulanadi, akalar. 1250 dollarga qilib beramiz, akalar, oxirgi narxini. Layk bosamiz, подписка bosamiz va kommentariy o'tib omad so'zini yozamiz. Arzon narxlarga ega bo'lamiz, akalar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahridagi Agro do'koni. Sog' bo'linglar. Yeah.